Miskinoy Jumayevaning turmush o'rtog'i Milliy gvardiya xodimi Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Kamoljon Ro'ziyevga berilgan yangi uy oilaning uzoq yillik orzusini ro'yobga chiqardi. 13 yildan beri ijara-majara ko'chib yurardik. Bugun juda ham xursandmiz. Yangi yil bizga juda ham omadli, yaxshi yil bo'lib keldi. Ana endi o'zimizning uyimiz bor. Uyimiz juda ham shinam, hamma shart-sharoitlari hammasi yaxshi ekan. Juda ham xursandmiz. Vatan himoyachilari kuni qurolli kuchlarimiz tashkil topganligining 29 yilligi bilan ham tabriklayman. Buxoro shahri Namozgoh ko'chasida bunyod etilgan 2-5 qavatdan iborat 60 xonadonlik ko'p qavatli uy-joy 15 nafar ichki ishlar xodimlariga, 30 nafar harbiy xizmatchi hamda Milliy gvardiya xodimlarining 15 nafariga taqdim etildi. Ular orasida marhum harbiylarning oila a'zolari ham bor. Turmush o'rtog'im Jabbor Farhod shu ish paytida vafot etganliklari sababli biz e'tiborsiz qolmadik. Xudoga shukr, mana bugungi imtiyozli uylar bilan taqdirlashdi. Men bundan xursandman. Uy egalariga kalitlarini topshirish marosimi haqiqiy bayramga aylandi. Unda ishtirok etgan Janubiy G'arbiy harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondonligi, viloyat hokimligi vakillari, sektorlar rahbarlari, keng jamoatchilik hamda harbiy xizmatchilarning oila a'zolari davlatimiz tomonidan qaratilayotgan bu kabi g'amxo'rlik uchun chuqur minnatdorchilik bildirishdi. Men ikkita harbiyning onasiman. O'g'lim Sattorov Anvar podpolkovnik bo'lib xizmat qiladi. Mana bugun uy oladigan kapitan o'g'lim Sattorov Bahodir bugun uy bilan ta'minlandi. Men bu uylari muborak bo'lsin deyman. Farzandlarim bu uylarga bahri bozor qilib farzandlarini o'stirib ulg'aytirsinlar va vataniga sodiq xizmat qilsinlar. Aziz prezidentimiz ularga yaratib bergan sharoitlari uchun ming bora rahmat aytaman. Ma'lumot o'rinda aytish mumkinki, bugungacha Buxoro viloyatida mudofaa va Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari, Ichki ishlar vazirligi hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari uchun qiymati qariyb 91 milliard so'mlik jami 666 ta xonadondan iborat ko'p qavatli uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, o'tgan 3 yilda ularning 606 tasi foydalanishga topshirildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.